religion. Aziz, bu rahmet temizliğinden iki saniye, bir de radyo sana saniye, ben en iyi... Va bugun eslatib o'tishim kerak, bugun dam olish kuni, ya'ni yakshanba kuni. Ayni mana shu kunning, mana shu lahzalari barcha yo'q. Hamas turib, shu o'tirgan. Hamas turib. Hozirda Dino savollar loyihasi o'z faoliyatini boshlaydi. Qadrli yurtdoshlar, barchangizga omad yor bo'lsin deb gapni cho'zib o'tirmasdan ushbu savolimizning ilk savolini berib o'tmoqchiman. Buning uchun siz diqqat bilan tinglashingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Ha, bilaman tayyorsiz. Kamilani manzara zo'rida. Endi qanday chiqib. Ko'rlamoqqa. O'zi qilib ishlamaydimi?